Adliya organları xodimlari aholi o'rtasida qonunlarni keng targ'ib qilish, ularga huquqiy yordam ko'rsatishni yaxshilash maqsadida bir qator amaliy ishlar olib borishmoqda. Hozirgi vaqtda, masalan, 2022 yil iyun oyiga qadar bizaga kelib tushgan murojaatlar soni, shikoyat va arizalar soni 106 ta bo'lib, 106 ta murojaatlardan taxminan 65% qanoatlantirilyapti va xalqqa tegishli tartibda barchasi bo'yicha javoblar jo'natilyapti qonun asosida. Hozirgi vaqtda tumanda tuman adliya tomonidan taqdimnoma 68 ta taqdimnoma kiritilgan. O'sha taqdimnomalarni hozirgi bugungi kunga 95% javoblar olingan va intizomiy javobgarlik masalasi 52 kishiga nisbatan ko'rib chiqilgan. Bundan tashqari shu aniqlangan qonun buzilishlar yuzasidan sudlarga 56 ta da'vo arzi kiritildi. Afg'on G'afforov Samarqand tumanidagi umumta'lim maktablaridan birida ona tili va adabiyot fanidan dars berar edi, ammo noma'lum sabablarga ko'ra unga ishdan bo'shaganligini aytishgan. O'qituvchi huquqlarini himoya qilish uchun Samarqand tuman adliya bo'limiga murojaat qilgan. Tushunmovchilik yuzasidan va ishdan bo'shatilgani to'g'risida adliyaga murojaat qilib keldim. Adliya hujjatlarni ko'rib chiqdi va bugungi kunda o'z ishimga tiklanib, ish faoliyatimni men davom ettirishga ruxsat berdilar. Adliyaning ishiga, qonunning borligiga katta rahmat. Adliya xodimlari barchasiga rahmat aytaman. Mutaxassislarning aytishicha, ilgarilari fuqarolar o'z manfaatlarini himoya qilish uchun advokat yollashi, undan so'ng davlat boji to'lab sudga murojaat qilishi kerak edi, ammo bu xarajatlarni hammaning ham sharoiti ko'tarmas edi. Hozirda tuman va viloyat markazlaridagi adliya bo'limlari aholiga huquqiy ko'mak berishmoqda. Qonun ustuvor bo'lgan mamlakatda yuksalish bo'ladi deb bejiz aytishmaydi. Bu kun chingizni orqali mashhur bo'lasiz, Samarqand.